Assalomu alaykum, sizlar bilan ana yana shu Muhammadali. Qaranglar-da, bola, mana man hozir anaqa nima edi, kanalimga qarasam, mana kanalimga qarasam, umuman obunachi yo'q. Bitta ham har bittasida har bittadan layk. Uni ham o'zim bosganman mana. Kanal, mana kanalim, mana. Mana Muhammad Ali. Mana shu. Mana mani rasmim-da bola. O'rtog'im bilan tushganman. Mana ikkita video qo'ydim mana bugun. 26-2026-yil 7-iyul. Nima bola, bu ikkita videoda hech qanaqa obuna ham, ana layk ham, o'sha ikkita layk ham o'zim bosdim-da bolalar mana. Nima qilay hozir mana. Videoni sizlarga ko'rsataman mana o'zimni videoyim. Juda qotibdi. Qotibdi, qotibdi. Qotibdi, qotibdi. Hammalarga salom, do'stlar. Sizlar bilan men yana shu Muhammad Ali. Mana kommentariyaga yozamiz mana. Qani? Qani zo'r deb yozib qo'yamiz. De, hali yozib qo'yaylik, farqi yo'q. Mana. Sostavimni ko'rdinglar. Ko'rgan bo'lsanglar agar. Ikkita video. Yana bitta video olamizmi, yo'qmi? Mana o'sha ketyapti mana video hozir bu ham. Mashhur eng eski. Eng eski videolarimni ko'raychi. Postlar. Postlarga kiray. Umuman yo'q. Mashhur eng oxirgi. Mana. Voy, bila chiqib ketdim. Eng eskida bu ham shu mashhurchi. Bu ham shu. Bolalar. Bu endi buni bolalar laykni ko'paytirish kerak. Mana buni obunani хотя бы bitta dona obuna ham yo'q-da. Boshidan beri bolalar. Yoki bir haftada man tezroq 10 bitta obunachiga yetmasam, mani akkauntim ban bo'lib ketadi. Mana qaranglar akkauntni. Yonimdagi bola aytasizlar, kim deysizlar. Bu mani Shavkat o'rtog'im bo'ladi. Shavkat. Mani eng yaqin o'rtog'im. Lekin endi u o'rtog'imdan man yo'qotdim. U bilan rasmga tushganman. Shuning uchun eslab qolish uchun shu rasmni qo'yib qo'yganman. O'yin o'ynayotganimizda rasmga olganman. Nimami? Messini kiyimdagi bo'lamanmi? Nimami? Yonimdagi o'rtog'im, qora kiyimdagi o'rtog'im. Mana shu man o'ynayotgan telefondami, oyimni telefonlarida o'ynayotgandi. Bolalar, endi man buni mana shu ikkita videoni tezroq, iltimos, laykmi 5000 ta layk, 500 ta layk kerak menga, bolalar. 500 ta layk yig'masam, akkauntim ko'tiga pisht bo'ladi, bolalar. Mana bu ketgan, mana bu davlatlarga ketgan. Bu lekin faqat O'zbekistonda qolgan bu. Mana bu videoyim O'zbekistonda qolgan. Hammalarga salom, do'stlar. Sizlar bilan men yana shu Muhammad Ali. Mana kanalimdagi birinchi video bu ikki. Bir kunda ikkita video olganman. Ertaga ham ikkita olaman. Yo'q, ertaga uchta olishim ham mumkin. Chunki man bu yoqda hozir gapiryapman mana shu. Hozirgisi ham videoda, bolalar. Endi bu kanalni, bolalar, tezroq 500 ta layk yig'ib qo'yish kerak. Keyin 10 ta dona obuna bo'lib qo'yish kerak. 10 ta obuna yoki beshta yoki 11 ta yoki to'qqizta obuna yoki 10 ta obuna yig'ib beringlar, iltimos sizlardan. Bolalar, iltimos, yoki 500 ta layk yig'ib beringlar. Oson yig'ish 500 ta. Hammanglar bitta bittadan bosasizlar bo'ldi. Mana buni qaranglar, qancha odam. Mana buni qarang. 11 ta tomoshalar. 11 ta tomoshalar. 11 ta odam ko'rgan. Hech qanaqa layk bosmagan. Ikkita laykka mana o'zim bosganman. Mana bu yerda mana qaranglar. Ko'rsataman sizlarga o'zim bosganim. Mana videoda mana ketyapti, mana o'zim bosganman. Ko'rasizlarmi? Endi bunda ham shunaqa, qaranglar. Hammalarga salom. Bu ham shu. Sizlar bilan men yana o'sha Muhammad Ali. Nima qilay hozir, bolalar? Yetinglar. Shartmi shu ish? Shu 6 marta. Ham 5 marta, 5 soat oldin qilingan ekan. Mana 7:05 sekundlik videoyim. Mana bu videoni Hammalarga salom. Mana shu videoyim yoqqan menga. O'sha Muhammad Ali. Bolalar yetinglar, iltimos. Videoni 500 ta layk yig'sanglar, bo'pti, mayli. Sizlar uchun banga kirib ketmaslik uchun 100 ta, mana 100 ta layk yig'ib bersanglar, sizlardan ancha Alloh rozi bo'lsin derdim. Lekin qilib bermayapsizlar. Mendami aybim? Bir xillarga yoqmayaptimi videoyim, bilmayman. Xayr do'stlar. Iltimos sizlardan. Iltimos sizlardan. 100 ta layk yig'ib beringlar, 100 ta iltimos. Xayr bo'pti.